Assalomu qancha ota ona bo'lyapti? 20 so'roz. Bolasi? Bo'lmoqchi. Ismi so'roz aka? 20. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi, 4-chi bolasi. Bu qancha? 41 1.4 million birinchi sotildi mana. Qanchadan ekan bu qochalar? 5.5. 5.5 dan kami bor. Gapir. 4. Ey Umidjon. Menga qaragin bu nechta dan kami bor? 6 dan kami bor. Ey gapir. Gapiring. Buni narx qildim aka. Qancha qildi aka akalar bozor? 10.5. Ikkasi bir joyda 10.5. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz to'qa bularni? Qancha bo'yapti? 13. Ha, qilyapti. 13 qilib bo'yapti. U qancha so'rayapsiz? 15. 15. Ikkasi bir joyda? Bozoringizdan bersin, charchamanglar.